Her yili 1 oktyabr günü muhaciratdagi Uyg'ur jamiyati turli faoliyatlar va namoyishlar orqali o'zlarining Xitoy hukumatiga bo'lgan g'azab nafratini va Uyg'urlarning erkinlikka bo'lgan talpinishini ifodalab kelayotgan bo'lib, bu hol ularning doimlik odatlarining biriga aylanib ketgan edi. Ammo 2020-yildagi 1 oktyabr kunini Amerika Uyg'ur jamiyati o'zgacha bo'lgan zo'r ko'lamli namoyish bilan kutib oldi. Bu qatim Dünya Uyg'ur Qurultiyi, Amerika Uyg'ur Birlashmasi, Uyg'ur Harakati Tashkiloti, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi qatorliq Uyg'ur tashkilotlari, Tibetlar, Mong'ollar, Xitoylar va Hongkongliklarning har qaysi fuqaroviy tashkilotlari, shuningdek fuqarolar kuchi, kommunizm qurbonlari xotira fondi qatorliqlar bilan birlikda Amerika Davlat Majlisining oldida Xitoy Kompartiyasiga dunyoviy miqyosda qarshi turayli temasidagi norozilik namoyishi o'tkazdi. Davlat Majlisi oldidagi keng maydon atigandla necha yuz kishining qo'llaridagi sanjoq bayroqlar bilan to'lgan bo'lib, shular qatorida ay yulduzliq Sharqiy Turkiston bayrog'imi alohida ko'zga chiliqatdi. Namoyishchilar orasidagi Uyg'urlarning ko'p qismi Washington shahriga ancha yiroq bo'lmagan Virginia va Maryland shtatlaridan kelgan bo'lsa, yana ba'zilar necha soatlab mashina haydab boshqa shtatlardan kelgan Uyg'urlar edi. Qatorsiga tizilib ketgan har qaysi axborot vositalarining muxbirlar qo'shunimi bu qatimqi namoyishning Washington shahridagi favqulodda ahamiyatga ega bir qatimliq yig'ilish ekanligidan bishorat bermoqda edi. Faoliyatda oldi bilan poytaxt Tibetlar Birlashmasining raisi Tenzin Barshi so'zga chiqib, Xitoy Xalq Jumhuriyati qurilganligining 71 yillik xotira kunida Xitoyning zulm va bostirishlarga eng og'ir uchragan xalqlarning chuqonlarini yana bir qatim bir yerga jam qilish uchun bu qatimqi namoyishning tashkillanganligini ta'kidladi. U so'zida bu qatimqi namoyishning dunyo miqyosida tangla o'tkazilganligini bildirish bilan birga, bugungi faoliyatning bosh temasi Xitoy Kompartiyasining vahshiyona zulm va bostirishlarga qarshi dunyoviy birlik hosil qilish kerakligini bildirdi. U so'zida Xitoy Kompartiyasining Uyg'urlar diyoridagi millionlagan Uyg'urni lagerga qamash hamda majburiy emgakka silish qilmishini, shuningdek ularning Tibet va Mong'ollarga siyosiy, iqtisod va madaniyat jihatlarda oshkora va yo'qotish xarakterlik assimilyatsiya tadbirlarini ijro qilayotganligini so'zlab o'tdi. People resistance is growing in Tibet, in southern Mongolia, in Hong Kong, in China. That is why millions of people, Uyghurs, innocent families are behind concentration camp. Why? Arkadan Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat so'zga chiqdi. We can become educated about these issues, but even better, we can become active in resisting these atrocity crimes. This fight will not be easy. O sözüdə bugünkü günün Uyğur, Tibet və Monqollar üçün oxşashla bir motam günü ekanligini, çünki bunundan 71 yil ilgari Xitoy Kompartiyasining hokimiyatini qo'lga olishiga ergishib, bu millatlarning Xitoy bo'lmasligining o'zi ular uchun bir jinoyatga aylanib qolganligini, mana amdilikda bo'lsa bu millatlarning Xitoylardan farqli bo'lgan milliy aloyidliklari va diniy e'tiqodlarining ular uchrayotgan turli qirg'inchilikqa bahona bo'layotganligini, shu qatorda Uyg'urlar duch kelayotgan lager va majburiy emgakning hozir umumyuzlik hodisiga aylanib butkul Uyg'urlarni nishon qilayotganligini, Xitoy Kompartiyasi bosh bo'lib ijro qilayotgan bu qirg'inchilikqa hozir butun dunyoning shohid bo'layotganligini, shu sababdan hamda Xitoy Kompartiyasini ag'dirib o'tish uchun butun dunyo bir yoqadan bosh chiqarish paytidan yetib kelganligini ta'kidlab o'tdi. Shuningdan keyin Tibetlar, Mong'ollar, Hongkongliklar, Xitoy demokratlari qatorliq har sohaga mansub tashkilotlarning vakillari orqama-orqadan so'zga chiqib, Xitoy Kompartiyasining siyosiy, iqtisodiy, madaniyat va kundalik turmushga bo'lgan sohada qanday bostirish va qirg'inchilikni barliqqa keltirganligini o'xshamagan nuqtalardan bayon qildi. Bu qatimqi birlashma namoyishga taklif qilingan aziz mehmonlar ichida Amerika Davlat Majlisining bir qism a'zolari va Xitoy ishlariga munosabatli komitetlarining xodimlari bor edi. Shulardan Avam palata a'zosi, Uyg'urlardagi majburiy emgakni cheklash qonunining ovozga qo'yilish xizmatiga yaqindan ishtirok qilayotgan Tam Suazimo so'zga chiqib, zulm va bostirishga uchrayotgan shuncha ko'p xalqning bir yangidan qo'l chiqarib, o'rtaq orzu va iroda bilan yana bir qatim bir yerga jam bo'lganligidan bakmo ta'sirlanganligini so'zlab o'tdi. Shuningdek, Xitoy Kompartiyasining navbatda Uyg'urlarni butkul millat bo'yicha yo'qotish, ularning tili, madaniyati va boshqa barliq milliy aloyidliklarini o'zgartirishga urinishda qilmishining allaqachon dunyoga kengayotgan bir yuzlanishga aylanib bo'lganligini, shu sababdan Xitoy Kompartiyasining yolg'iz Uyg'urlar, Tibetlar yoki Mong'ollar va yoki Hongkongliklar uchun emas, balki dunyodagi har bir inson uchun tahdid va xatarga aylanib qolganligini, Amerika hukumatining Xitoy boy bo'lsa demokratiyaga o'tadi deydigan qarashning xato bo'lganligini oxirat unib yetganligini alohida ta'kidladi.
Arqadınla sözgə çıxan Roshan Abbasning Uyg'urlar diyoridagi siyosiy bostirish va irqiy qirg'inchilik haqida qilgan so'zlari bugungi namoyishning muhim mazmunlaridan bo'lgan siyosiy drama ko'rinishida jonliq aks etdi. Uningda namoyishga qatnashgan Uyg'urlardan 100 kishi lager tutqunlarining mahbuslik kiyimiga tahdid qilingan kiyimlar bilan putqonlariga shenlangan, ko'zlari tangilgan holda yukinib o'ltirib, ayni vaqtda Korla poyezd stansiyasidagi Uyg'ur mahbuslarining turmaga o'tkilish manzarasini jonliq o'ynab chiqdi. Haqiqiy lager mahbuslarining cho'ngaytirilgan suratlari, bo'libmi Xitoy soqchilarining kiyimlariga tahdid qilingan formada kiyingan soqchilarning Uyg'urlarni diniy e'tiqodi, chet elga chiqqanligi, chet el bilan telefon aloqasi qilganligi degandek sabablar bilan tutqun qilgan ko'rinishi, Uyg'ur ayollarni doktorxonalarda majburiy tug'mas qilish, noma'lum dorilarni ichishga majburlash degandek ko'rinishlar namoyish ishtirokchilariga Uyg'urlar duch kelayotgan zulmning jonliq kartinasini naq maydonda ifodalab berdi. Shu qatorda to'liq qayg'uliq Uyg'ur muzikasi ichida kichikgina bir Uyg'ur qizning dada, appa deb ota-onasini izlashi, Xitoy soqchining uni qo'pollik bilan bolalar lageriga elib ketishi, ota-onalaridan judo bo'lgan sonsiz Uyg'ur go'daklarining ichinishli qismatini kishilarning ko'z oldida namoyon qilib, barliq namoyish ishtirokchilarining yurak torini chekdi. Nurg'unlagan ko'zlaridan taramlab yoshlar to'kildi. Amerika Uyg'ur birlashmasining hay'at a'zolaridan Elfida Iltabirning bildirishicha, bu qitimqi namoyish uchun ular bir necha oy tayyorlik qilgan. Shuningdek, ming anglagandan bir ko'rgan a'lo degandek Uyg'urlarning beshiga kelayotgan zulmlarni har soha kishilarga jonliq ko'rsatib berish uchun bu qitimliq siyosiy drama ko'rinishiga lozimli yuz yurish kiyim-kechakni maxsus buyurtgan. Namoyishda har qaysi vakillar so'z qilgandan keyin Xitoy hukumatiga, Xitoy kompartiyasiga qarshi shiorlar tovlandi. Amerika Davlat Majlisining oldidagi yuzlagan kishining Sharqiy Turkistonga erkinlik, Tibetga erkinlik, Janubiy Mong'oliyaga erkinlik degan mazmundagi shiorlari maydon osmonida uzoqcha yangradi. Free Tibet now! Free Tibet now! Free Tibet now! Free East Turkestan now! Free East Turkestan now! Free East Turkestan! Free East Turkestan! Free East Turkestan! Free Southern Mongolia now!